Ushbu ofisni ijaraga oling va sizning xodimlaringiz aniq ishga kech qolishmaydi. Bugungi ofisimiz Mustaqillik maydoni metro bekatining yonidagi Forum biznes markazining 7-qavatida joylashgan. Umumiy maydon 100 metr kvadrat. Bu o'zining o'rnida kompaniyangiz uchun keng makon va xodimlaringiz uchun qulay ish jarayonini yaratib beradi. Ofisimizda esa siz barcha mebel jihozlari bilan birgalikda ijaraga olishingiz mumkin. Ofis xususiyatlari bilan sizni tanishtirdik. Endi keling, biznes markaz sizning kompaniyangiz uchun qanday sharoitlar yaratib bera olishini ko'rib chiqamiz. Eng avvalo administratsiya va resepsyon, 24/7 xavfsizlik va tozalash xizmatlari, avtomobili bor xodimlar uchun alohida avtoturargoh, keng muzokara va konferens zallar, restoran va lounge zonalar, zal va spa maydonlari va eng muhimi, yirik kompaniyalar bilan hamkorlik qilish imkoniyati. Ofis narxi kommunal to'lov va mebellar bilan 1 metr kvadratga 480 ming so'm. Quyidagi raqamlar orqali hoziroq biz bilan bog'laning va ofisni band qilishga shoshiling. Agar sizning jamoangiz uchun maydonimiz yetarli bo'lmasa yoki kattalik qiladigan bo'lsa, biz sizni talablaringizga mos ofisni topishga yordam beramiz.